Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Andijon shahrida joylashgan Drujba arenadan to'g'ridan to'g'ri reportajimizni davom ettiramiz. Bog' shamol hamda 2-3 qadam orqaga yurolarasiz. Bog' shamol hamda Marhamat jamoalar o'rtasidagi Andijon viloyati 2-chi ligasidan o'rin olgan uchrashuvning 2-chi bo'limi hozirgina boshlandi. 1-chi bo'limdan so'ng hisob bunda marhamatli futbolchilar. Ekranlaringizda o'ng tarafda oq libosda bog' shamolli futbolchilar, chap tarafda to'q ko'k rangli libosda esa mehmonlar marhamatli futbolchilar harakat qilishadi. Tezkorlik bilan jamoalar tarkibi bilan tanishtirib o'taman. Bog' shamol jamoasi 17-chi raqamda darvozada o'xtamib turibdi. Zaxirada esa 2-chi darvozabon Abdullayev bor. Himoyada Muhiddinov, Quronov harakat qilsa 7-chi raqamda Hasanov, 8-chi raqamda Mahsudov, 9-chi raqamda Jalilov, 10-chi raqamda Ahmadaliyev, 11-chi raqamda yana Ahmadaliyev. 20-chi raqam desa uzoq. Hozir bog' shamollik futbolchilarini dastlabki 2-chi bo'limdagi hujumi gol bilan yakunlanmadi. Marhamatli futbolchilar hozir maydon markazida to'pni yo'qotib qo'yishdi. Juda xavfli vaziyat hozir va hisob tenglashdi. Qanday chiroyli gol qadrli futbol muxlislari. Gol muallifi adashmasam Hasanov bo'ldi bu yerda. Ahmadaliyev bilan kechirasiz, Jalilov bilan yaxshi hozir tandem harakat qilishdi va hisobni tenglashtiruvchi golni darvozaga kiritishdi. Ajoyib harakatlar. Jalilov hozir yaxshi harakat qilgan edi. Bog' shamollik futbolchilar 2-chi marotaba mana hisobni tenglashtirishga muvaffaq bo'lishdi va hozir hisobda oldinga ham o'tib ketishi mumkin edi. Darvozabon hozir muqarrar yo'ldan jamoasini qutqarib qoldi. Hasanov hozir 2-chi bo'limda yuqori kayfiyatda boshladi. Juda chiroyli harakatlar. Ozgina maromiga yetmay qoldi bu yerda. Jalilov hozir super gol muallifiga aylanishi mumkin edi. Marhamat jamoasini tarkib bilan tezkorlik bilan tanishtirib o'taman. Darvozada Soyibjonov turibdi, himoyada Qurbonboyev va Jo'rayevlar harakat qiladi. Oldingi chizig'ida esa Kozimov, Iminjonov harakat qiladi. 9-chi raqamda esa Solijonov, 77-chi raqamda Abdullayevlar jamoasiga bugun yordam beradi. Bog' shamol jamoasini menejeri Xuriboyev, murabbiy esa Ibragimov. Marhamat jamoasini esa bosh murabbiyi Mamat. Uchrashuvga hozir qaytamiz. Marhamat jamoasining hozir hujumini qo'pollik bilan to'xtatib qolishdi. Jo'rayev hozir katta tezlikda oldinga qarab borayotgandi. Bog' shamollik himoyachi jon jahdi bilan hozir unga tashlandi va uni to'xtatib qoldi. Standart vaziyat. To'pni oldida Solijonov turibdi. Juda ehtiyot bo'lish kerak. Zarba, jonli devor to'pni qaytardi. Hujum davom etadi.
Yana bir kuchli zarba darvozabon O'ktamov. To'pni o'ngga chizib ketkazib berdi va bu yerda Hasanov adashmasdan to'pga yetib kela olmadi. Jo'rayev hozir o'tib ketdi. Qoida buzilmadi deb topildi. Haqiqatan ham bu yerda to'p uzoqlashib ketgan edi. Juda xavfli vaziyat yana yuzaga kelishi mumkin edi. Solijonov tinchlik bermayapti bog' shamolli himoyachilarga. Yonchizidan to'pni hozir mehmonlar o'yinga kiritib beradi. Xatolikka yo'l qo'yishdi. Juda ehtiyot bo'lish kerak. Iminjonov to'pni hozir Soyibjonovga qaytargan edi. Juda kuchli zarba hozir. Hasanov. Hasanov o'zini ham raqibni ham ayamayapti va ko'rib turibsiz. O'zi biroz jarohat oldi hozir. Qani bu yerda jiddiy emasmikan shifokorlar hozir maydonga yordamga taklif qilinmadi, demak o'yin davom etadi. Hasanov bugun g'alaba qozonishni juda xohlamoqda. Ajoyib harakatlar, bosh bilan qanday yaxshi o'ynashni bilamiz Solijonovni. Birinchi uchrashuvda ham o'zini u qanday hujumchi ekanligini ko'rsatib bera olgan edi. Hasanov. Ajoyib harakatlar, qanday vaziyat bu yerda, adashmasam Jalilov. Marhamatli futbolchi roz tezkorlik bilan to'pni o'yinga kiritishdi. Hasanov to'p maydonda, zarba! Qanday vaziyat bu yerda, Soyibjonov. Uchrashuvning 8-chi daqiqasi o'tib bormoqda. Darvozabon yana bir bor hozir. Soyibjonov hozir to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yuborishga ulgurib qoldi. Ehtiyot bo'lish kerak. Juda qiynalishyapti marhamatli futbolchilar himoyalanishga. Bog' shamol jamoasi bosimni kuchaytirmoqda. O'xtami patolikka yo'l qo'yishi mumkin edi hozir. Yaxshiyamki bu yerda raqib o'yinchilardan hech kim yo'q. Ajoyib harakatlar, qanday gol! Shedevr qadrli futbol muxlislari. Solijonov hozir kuchli zarba bilan darvozabon O'xtamovni dog'da qoldirdi. İkinci bölümünün hazır. Dokuzuncu dakikası da hesap 2-3 getdi. Mehmonlar, marhamatli futbolchilar 3-chi marotaba hisobda olni yutib olishdi. Qanday xavfli zarba. Juda chiroyli gol muallifiga aylanishimiz mumkin edi. Maqsudov hozir bosh bilan juda ajoyib harakat qilgan edi. Hujum maydon markazidan davom etadi. Hasanov. Solijonov juda yaxshi harakatlar. Qurbonboyev. Solijonov. Solijonov bugun o'zining yaxshi uchrashuvlaridan birini o'tkazmoqda shubhasiz. To'p darvozabonga qaytarildi Soyibjonov. O'zi hamkasbini oz biroz oldinga chiqib ketganini ko'rdi va to'pni uni ustidan tushirib qo'yishga harakat qilgan edi. Lekin yana tajribali o'xtamib vaziyatni nazorat qilib turgan edi. Yonchizadan marhamatli futbolchilar yana bir bor to'pni unga kiritib berishadi. Iminjonov to'pni orqadan so'ramoqda. Juda qulay imkoniyat. Va hozir Qurbonboyev juda yaxshi imkoniyatdan foydalana olmadi.
chiroyli tarzda o'tib ketishga harakat qilgan edi Solijonov. Eminjonov o'z to'pni 17 berdi Solijonov. Xavfli vaziyat. Darvozabon bu yerda o'z o'zini juda yaxshi hozir. Pozitsiyal bilan harakat qildi. O'yin davom etadi. Uchrashuv boshqarib borayotgan Shunut Suyunboyev bu yerda hamma narsani kuzatib turganligini e'tirof etyapti. Albatta yutkizayotgan jamoani asabi ham tarang holatga keladi. Albatta bosh hakamga gapirishni o'rniga o'yinni kuchaytirish kerak. Chunki hozir Andijonning birinchi toifali hakamlar brigadasi Shunut Suyunboyev hamda Muhammad Qodir Rahmonjonovlar uchrashuvni juda yaxshi boshqarib borishmoqda. Albatta biz o'yinni kuzatib turib xolis baho berayotgan inson sifatida aytamiz. Hozir bu yerda jamoa sardorini chaqirmoqda va e'tirozlar o'yin paytida bildirish kerak emasligini tushuntirib o'tdi. Albatta bosh hakamga menimcha o'rgatishni mavrid emas. Juda xavfli hozir vaziyat. Solijonov hozir yana bir kuchli zarba bilan to'pni o'yinga kiritgan edi. Bosh hakam o'yinni to'xtatdi. Biroz hozir bosh shamollik o'yinchida yengil jarohat bo'lgan ko'rinadi. Xavfli vaziyat. Hozir xavfli o'ynab yubordi bu yerda. Bog' shamolli futbolchi. Albatta oyog'ini tikka qilib chiqishlik vaqtga jarohat yetkazib qo'yishi mumkin. Uchrashuv davom etadi. Uchrashuvning 13 daqiqasi o'tib bormoqda. Ikkinchi bo'lim davom etadi. Eslatib o'tamiz. Har bir bo'lim 25 daqiqadan davom etadi. Bog' shamol jamoasining navbatdagi hujumi. Eminjonov hozir bu yerda to'pni o'tkazmadi. O'tib ketganda juda xavfli vaziyat yuzaga kelishi mumkin edi. Yana bir kuchli zarba. Noaniq. Noaniq ketdi hozir. Biroz qoldi qadrli futbol muxlislari. Boshamon jamoasining navbatdagi hujumi. Darvozabon o'z o'rnida bu yerda. Marhamat jamoasi hozir. Marhamat jamoasining hozir o'yinchisi jiddiy jarohat oldi qadrli futbol muxlislari. Maqsudov hozir biroz qo'pol o'ynab yubordi. Albatta raqiblar bir-birini ehtiyot qilish kerak. Albatta vaqt oz qolmoqda. Bog' shamol jamoasi his qilib turibdi buni. Hozirdan harakat qilmasa
Bugün yürü uçuşuna mağlubiyet bilen yakınlanışı ihtimali katta bulup durdu. Jalil top bilen. Öhtemük yaşılı verdi. Öhtemük üçlü zarbası var. Acayip hazır hareketler. 2-4 kadarlı futbol muhlisleri. İminjonov hazır bu yerde. Jalilovni qilgan xatosini kechirmadi. Mana hujumga berilib ketishlik. Hozir qanday jazolanishi mumkinligiga guvoh bo'ldik. Endi yana ham qiyin bo'ladi bog'shamonlik futbolchilarga. Chunki marhamat jamoasi oyunu juda yaxshi o'tkazmoqda. Ancha xavfli o'ynab yubordi. Albatta mini futbolda bunday patkat tashlashlik taqiqlanadi. Hozir ancha jiddiy jarohat olgan bo'lishi mumkin. Hozir o'rnidan turdi bog'shamonlik o'yinchi yaxshi. Uchrashuv davom etadi. Hisob qisqardi qadrli futbol muxlislari. Albatta bog'shamol jamoasining astoydil qilgan harakatlari Maqsudov hamda Jalilovlarning urinishlari o'z samarasini berdi va hisob qisqardi. Juda kuchli zarba. Muhiddinov hozir topni arenadan tashqariga chiqarib yubordi. Albatta Andijonda futbolni juda yaxshi ko'rishadi. Andijonda arena mini futbolda havaskorlar futboli ham juda rivojlangan. Albatta bosh hakam hozir o'yin tizginini qo'ldan chiqarib yubordi. Albatta bosh hakam biroz qattiqroq bo'lish kerak. O'yin bu tarzda davom etadigan bo'lsa, jiddiy jarohatlar ham bo'lib qolishi mumkin. Uchrashuv 19 daqiqasi davom etmoqda. Albatta uchrashuvda 1-2 daqiqa to'xtalishlar bo'ldi. Albatta bosh hakam bu vaqtlarni o'rnini to'ldirish uchun 2-3 daqiqa qo'shib bersa kerak. Juda qulay imkoniyat hisob tenglashish mumkin edi hozir qadrli futbol muxlislari. Uchrashuv nihoyasiga yaqinlashgani sari shiddat oshib bormoqda. O'xtamov. Bosh hakam hozir Solijonovni kechirmasa kerak bu yerda. Albatta juda qo'pol o'ynab yubordi bu yerda. Andijon viloyatida havaskor futbolni tartibga solish uchun ushbu 2-liga musobaqasi Andijon futbol assotsiatsiyasi tomonidan
tashkillashtirildi. Ushbu musobaqani tashkil topishiga asosiy hissa qo'shgan inson Nohidbek Najmiddinovni ham alohida e'tirof etmasak bo'lmaydi. Bog'shamol jamoasi time out oldi hozir. Biz ushbu ikkinchi liga o'yinlarida time outlarga juda kam guvoh aylanyapmiz. Asosiy ko'rsatmalarni birinchi bo'lim yakunlangandan so'ng bosh murabbiylar jamoadoshlariga aytib o'tishmoqda. Demek bir daqiqalik time out o'z nihoyasiga yetdi. Uchrashuv davom etadi. Marhamatlik darvozabon to'pni o'yinga kiritib berdi. Soyibjonov. Hozir maydon markazida bog'shamonlik futbolchilar qoidani buzishdi. Solijonovning hozir kuchli zarbasi biroz qoldi hozir. Marhamatli futbolchi hozir yon chizig'idan to'pni o'yinga kiritib bergan edi. Juda afli bo'lmoqda. Uchay to'plari. Va bu yerda hozir darvozabon to'pni yon chizig'iga chiqarib yubordi. Imonjonov to'pni hozir o'yinga kiritib beradi. Juda afli bo'lishi mumkin. O'xtami bugun. Juda ko'p to'plarni hozir qaytarib qolmoqda. Bog'shamol jamoasi qarshi hujumni tezkorlik bilan hozir kuzatamiz. Hasanov hozir jamoa hujumini boshlab berdi. Ajoyib harakatlar hozir. Maqsudovning to'p qoshirishi biroz noaniq chiqdi. Kechagi ochilish marosimida Andijon futbol assotsiatsiyasini vitse-prezidenti Begzod Karimov ushbu musobaqalarni yanada kelajakda rivojlantirish, Pro Liga hamda Yulduzlar Ligasini tashkil qilish rejalarida borligini ham aytib o'tdi. Bu albatta juda yaxshi qadam deb bemalol ayta olamiz. Ya'ni havaskorlar futbolini tartibga solinishi albatta futbolni rivojlanishiga olib keladi. Bog'shamol jamoasi hozir uchrashuvning so'nggi daqiqalarida biroz shoshib harakat qilmoqda. Natijada juda ko'p xatolar yo'l qo'yishmoqda. Marhamatli mehmonlar ham xato qilishda qolishmayapti. Albatta uchrashuvning qiymati juda qadrli, shuning uchun ikkala jamoa ham o'zini bor imkoniyatini ishga solishmoqda. O'xtamovning kuchli zarbasi biroz noaniq chiqdi. Maydon markazida Hasanov Humoyan hozir jamoasini hujumini boshlab bermoqda. Imonjonov hozir yetarli qarshilik ko'rsatdi. Darvozabon O'xtamov hozir hujumni rivojlantirmoqda. Hasanov Humoyan to'pni hozir jamoadoshiga yetkazib berdi. Qanday harakatlar! Qurbonboyev shubhasiz bugun uchrashuvning eng yaxshi o'yinchisi bo'lishga asosiy da'vogarlardan biri. Ehtiyot bo'lish kerak. Yana hozir himoyachilarga to'p tegib qaytdi. Juda qulay imkoniyat, qadrli futbol muxlislari. Bog'shamol jamoasi
hisobni tenglashtirishga hozir juda yaqin kelgan edi. Eminjonov ozi ajoyib tarzda o'tib ketdi, xatolikka yo'l qo'yishdi. Qurbonboyev to'p bilan chaf tarafga to'p yetkazib berildi Solijonov. Darvoza bo'sh. Vay, bu yerda hozir Jo'rayev ajoyib imkoniyatdan foydalanadi, o'yin davom etadi. Top uchun juda jiddiy kurashlar bo'lmoqda Qurbonboyev. Solijonov shoshilmoqda. Hammasi joyida, bosh hakam hozir Xushnud Suyunboyev. Jiddiy e'tirozlarni bildirmoqda. Chunki ko'ryapsizlar, bugungi uchrashuvda jarohatlar ko'payib ketmoqda. Albatta, jarohatlar kerak emas. Shu musobaqani tashkillashtirishdan oldin barcha jamoalardan iltimos qilingan edi. Raqiblarni ehtiyot qilishlik. Ammo ikkala jamoa ham hissiyotga berilib ketishmoqda albatta. Juda yaxshi vaziyat hozir Muhiddinov. Hozir burchadan to'p o'yinga kiritiladi. So'nggi daqiqalar davom etmoqda. Xushnudbek Suyunboyev soatiga qarab-qarab qo'ymoqda. Albatta 3-4 daqiqa qo'shib berilgan daqiqa ham ortda qoldi va uchrashuv o'z nihoyasiga yetdi. Bog'i Shamol hamda Marhamat jamoalar o'rtasidagi bo'lib o'tgan 2-chi liga musobaqasining 2-chi tur o'yini 3-4 hisobida marhamatli futbolchilarning g'alabasini yakunlandi. Qadrli futbol muxlislari, e'tiboringiz uchun rahmat. Translyatsiya rejissyori Humoyin. Ovoz rejissyori Barkamol hamda uchrashuvni bevosita Oyatulloh Muqimlar sharhlab borishdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Andijon viloyatining 2-chi liga mini futbol musobaqasini kuzatishda davom eting. Qadrli futbol muxlislari, sizlarni oldinda bir-biridan murosasiz shiddatli uchrashuvlar kutib turmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Futbolda ko'rishguncha xayr.